Assalomu alaykum hurmatli talabalar, hurmatli ushbu rolikdan foydalanuvchilar. Biz ushbu darsimizda simsiz aloqa tizimlari fanidan IE802 tizimli arxitekturasi bo'yicha gaplashamiz. Bu shu mavzuni muhokama qilamiz. Xalqaro elektron aloqa ittifoq tomonidan keltirilgan bir qancha standart turlari mavjud. Shular qatorida IE802 tizimlar arxitekturasi ham alohida o'ringa ega. IE bu International Electrical Engineers Electronics, ya'ni bu xalqaro elektronika sohasidagi injenerlarni tayyorlovchi va mavjud tarmoqlarda ishlatiladigan standartlarni ishlab chiqaradigan tashkilot hisoblanadi. Aynan 802 standart turi ham IE tashkiloti tomonidan, IE institutlari tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, buning 802 deb nomlanishining asosiy sababi yoki tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, 1980-yilning fevral oyida ishlab chiqilgan, shuning uchun ham IE802 nomi bilan mashhur hisoblanadi. Mavjud tarmoqlarda biz bilamizki, hozirgi kunda telekommunikatsiya sohasida ikki xil model ishlatiladi yoki bo'lmasa ikki xil protokollar stegi ishlatiladi. Ular OSI modeli va TCP/IP protokollar stegi deyiladi. Mavjud IE802 tizimlar arxitekturasi OSI talon modelining pastdagi quyi ikki pog'onasi elementlari yoki quyi ikki pog'ona protokollardan tashkil topgan bo'lib, asosiy qism fizika va kanal pog'onasidagi elementlarni o'z ichiga oladi. Birinchi navbatda IE802 tizimlar arxitekturasida e'tibor beradigan bo'lsak, fizik qismni o'zini fizik va kanal qismi protokollarni o'z ichiga olib, kanal qismini ikki qismga bo'ladi. Bu logical link layer yoki bo'lmasa MAC layer deyiladi. Ya'ni bu data link layerda o'sha kanal qismi elementlarini ikki xil qism elementlarga bo'ladi. Mantiqiy ma'lumotlarni boshqarish qismi yoki bo'lmasa media kirishni boshqarish qismi deb ataladi. IE802 tizimlar arxitekturasini qism elementlarida bir qancha qismlardan iborat. Ular haqida alohida suhbatlashishimiz kerak, alohida muhokama qilishimiz kerak. Ularga alohida ta'rif beradigan bo'lsak, birinchidan IE802.1, IE802.1dan boshlab toki hozirgi kungacha IE802.16 ning bir qancha variantlari, versiyalari ishlab chiqilgan. IE802.1 standarti bu tarmoq qurilmalarini boshqarish o'zaro ta'sir elementlarini o'z ichiga olib, keyingi qismlarda 802.2da mantiqiy aloqani boshqarish, ya'ni MAC elementlarini boshqarish media access control deyiladi. Keyingisi 802.3 bu Ethernet texnologiyasi, ya'ni aytamizki, 802 standart bu tarmoq texnologiyalarini qanday ishlashini, o'zaro elementlarni, qurilmalarni qanday boshqarish kerakligi haqidagi standart tizim hisoblanadi. IE802.3 bu, demak, Ethernet texnologiyasini aytdik. Ethernet texnologiyasini biz bilamizki, mavjud simli tarmoq texnologiyalar oilasiga mansub bo'lib, asosiy ma'lumot almashish turi simli tarmoqdan foydalanishni qo'llanilgan. Ethernet tarmog'ida bu ham o'sha OSI etalon modelining fizik pog'onasi elementariga tegishli, ya'ni u yerda fizik pog'onasi tegishli bo'lgan qurilmalarni bir-biriga bog'lash simli tarmoq uchun foydalaniladigan tarmoq standarti hisoblanadi. Keyingisi IE802.4. Bu ham keyingi tarmoq texnologiyasini hisobga olib, bu talking ring deyiladi. Bu yerda ma'lumotlarni tashish uchun tokenlardan foydalaniladi. Keyingisi 802.5. 802.5 dan toki 802.9 gacha bo'lgan oraliqda barcha standart turlar MAC elementlarini, shaharlararo telefon tarmoqlarini, koaksial liniyalar orqali tarmoq hisoblanadigan tarmoqlarni standart tizim sifatida o'z ichiga oladi. Keyingi qism IE802.10 dan boshlab, demak, tarmoqda xavfsizlik elementlari uchun chiqilgan standart. Bu yerda o'sha bizga oldingi mavzularda aytib o'tgan, alohida keltirib o'tgan FHS yoki bo'lmasa WIR shifrlar algoritmlaridan foydalanilgan tarmoqlar keltirilgan. IE802.11 standartiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Bu IE802.11 standarti mavjud hozirgi kunda ishlatiladigan VLAN texnologiyalari, yoki bo'lmasa VLAN tarmoqlari, Wireless Local Area Network deyiladi. Simsiz mahalliy tarmoqlarni tashkil qiladigan Wi-Fi texnologiyalarida ishlatiladigan standart sinf hisoblanadi. Bu xususida alohida gapiramiz. Keyinchalik IE802.11da bir qancha versiyalar bor, ularni alohida aytamiz va IE802.12 yangi texnologiya hisoblanadi. Bu 100 base VG deyiladi. Keyingilari, demak, aytyapmiz, IE802.13 dan boshlab IE802.13 hozirgi kunda standart sinf ishlab chiqilgan, lekin unga ishlaydigan alohida terminal yo'q.
14'dan boshlab simsiz fan, kabel modemlari, bluetooth tarmoqlari yoki bo'lmasa keng palosali tarmoqlarga misol bo'la oladigan Home RF, Zigbee va UWB tarmoq texnologiyalari uchun ishlatiladigan standart sinf hisoblanadi. Va biz alohida suhbatlashishimiz kerak bo'lgan qism IE802X sinf hisoblanadi. Bu IE802X hozirgi kundagi keyingi rivojlangan mobile broadband technologies deyilar, ya'ni bu mobil keng palosali tarmoq texnologiyalariga ishlatiladigan sinflar. Ularning vazifasi smart homelar, aqlli smart watchlar yoki bo'lmasa aqlli tarmoq sun'iy intellekt vositalari ishlatiladigan IE802X ning yangi sinflari hisoblanadi. Xo'p, biz aytyapmizki, simsiz keng palosalilik tushunchasiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Va quyidagi slaydda chizimada e'tibor berib qaraysizlar. Bu yerda e'tibor bersak, smart tarmoq hosil qilingan, smart tarmoq hosil qilish uchun bizda demak, IE802.11b versiyasi varianti qo'llanilgan. Bu wireless LAN deyiladi, ya'niki simsiz lokal tarmoq. Bunda demak, mavjud barcha tarmoqlar aeroport yoki bo'lmasa ofislar, binolar, mehmonxonalar yoki bo'lmasa qandaydir kafe, qandaydir maishiy xizmat ko'rsatish obyektlarining barchasi transport vositalari simsiz tarmoqlar yordamida, simsiz tarmoqlarning turli xil sinflari yordamida bog'langan. Wi-Fi tarmoq texnologiyasi haqida alohida muhokama qilishimiz kerak. Wi-Fi tarmoq texnologiyasi wireless fidelity deyiladi, ya'ni wireless fidelity deyiladi, simsiz aniqlik deb tarjima qilingan. Asosiy standart sinfi IE802.11 sinfi hisoblanib, IE802.11 sinfi OC etalon modelining fizik va kanal pog'onasi elementlariga tegishli. Bu yerda data link layer va physical layer deyiladi. Asosiy vazifasi fizik va kanal elementlarini bir-biriga bog'lashdan iborat. Xo'p, IE802.11 standartining sinf standartining B, A, G, N, AH, D va hokazo turlari bor. Ularning bir-biridan asosiy farqi bandwidth, ya'ni palosa kengligida. Ularning barchasi frequency band deyiladi, ya'ni chastota diapazoni 2.4 GHz chastota diapazonida ishlaydi. Bu 2.4 GHz chastota diapazoni yuqori chastota diapazoni hisoblanib, simsiz keng palosali tarmoqlarda ishlatiladigan chastota standarti, ya'ni keng palosalilik tushunchasini asosiy e'tibor beradigan bo'lsak, demak, chastota diapazoni yuqori GHz da bo'lishi kerak. Ma'lumot uzatkichligi 2 megabit sekunddan yuqori bo'lgan tarmoqlarda qo'llaniladi. Demak, bu yerda IE802.11 ning standart sinflarida bandwidth palosa kengligi 20 MHz dan toki 16 MHz oralig'ida yoki maksimalni 40 MHz keng palosa kengligida boradi. Modulyatsiya turlari bor. Quyidagi tizimga e'tibor bersanglar, modulyatsiya turlari BPSK modulyatsiya bor. BPSK'dan toki 256 QAM modulyatsiyaning kvadraturali amplitud modulyatsiya turigacha ishlatiladi. Channel architecture, ya'ni bunda kanal arxitekturasida DSS, FHSS, ya'ni bu kanal arxitekturasidagi xavfsizlik tizimini ko'rinishi. Maximum data rate, ya'ni bu maksimalni ma'lumot uzatkichligi 2 megabit sekunddan 40 megabit sekundgacha. Range masofasi, ya'ni qamrov doirasi 20 metrdan 1 kilometr masofagacha. Hozirgi kunda ishlatiladigan Wi-Fi tizimlari 1 km masofaga bemalol ishlatiladi. U yerda qo'shimcha adapterlar qo'yilgan, ya'ni signalning so'nishini oldini oladigan. Quyidagi tizimada VLAN tarmog'ining hosil qilinishi keltirilgan. Bu yerda asosiy IE802.11 standart ishlatiladi. E'tibor bersanglar, o'rtada base station, ya'ni base station vazifasini bajaruvchi Wi-Fi router bor, adapter bor. U atrofidagi terminallar bilan simsiz chastot yordamida IE802.11 standart yordamida bog'langan. Keyingi tarmoq texnologiyasi, ya'ni IE802.16 deb nomlanadigan tarmoq texnologiyasi yoki tarmog'i bor. Bu WiMAX standart tarmog'i deyiladi. WiMAX standart tarmog'i Wi-Fi dan nisbatan chastot diapazoni va ma'lumot uzatish tezligi qamrov doirasiga ko'ra farqlanadigan, nisbatan kattaroq, kuchliroq bo'lgan tarmoq hisoblanadi. WiMAX tarmoq texnologiyasining kengaytmasi Worldwide Interoperability for Microwave Access, ya'ni
Bu keng palasali tizimlarni qo'llab-quvvatlay oladigan tarmoq hisoblanadi. Bu asosan wireless tarmoq wireless WiMAX yoki bo'lmasa WiMAX standarti 2'dan 11 GHz masofada ishlatiladigan, chastotadan ishlatiladigan masofasi 40 km bo'lgan, maksimal masofasi 40 km bo'lgan tarmoq hosil qilish uchun ishlatiladigan standart tarmoq texnologiyasidir. WiMAX standartini amalga oshirishda asosiy texnologiya, asosiy usul sifatida point to point yoki nuqta nuqta usuli qo'llaniladi. Quyidagi tizmada E8216 standartining oilasi yoki sinflari keltirilgan. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, birinchisi E8216 ning umumiy strukturasi, ya'ni uning chastota diapazoni 10 dan 13.6 GHz deb belgilangan. Keyingisi E8216A versiyasi yoki varianti deyiladi. Bu 2 dan 11 GHz oralig'ida. Masalan, tashkil qiladigan tarmoqlar hozir qilgan biz bilamizki, hozirgi kundagi simsiz tarmoq texnologiyalari sotuv cellular networkda sotal aloqa tizimlarida tarmoq hosil qilish uchun mobil stansiya bilan MSG yoki bo'lmasa Mobile Switching Center o'rtasida BTS'dan foydalanadi. WiMAX tarmoq texnologiyasida WiMAX antennalardan foydalanadi. Keyingisi E8216A versiyasi, demak 6 GHz'dan baland bo'lgan chastota diapazonida ishlatiladi deb aytilgan. Demak, bu yerda bit rate, ya'ni bu ma'lumot uzatish tezligi. Ma'lumot uzatish tezligi 32'dan 134 Mbps. Demak, kanallar oralig'i 28 MHz'dan deb atalgan, taqsimlangan. Bu standart tur yoki standart talab hisoblanadi. Ikkinchisi E8216A'da tezlik 70'dan 100 Mbps, kanal 20 MHz deb taqsimlangan. Uchinchisi E8216A'da ma'lumot uzatish tezligi 15 Mbps'dan baland deb ataladi. Modulyatsiya turi, demak modulyatsiya demak bilamizki, har bir tarmoq texnologiyalarini tashkil qilishda modulyatsiyani alohida ahamiyatga ega. Modulyatsiya bu informatsion signalni ma'lumot uzatish tezligida, ma'lumot uzatishda qo'llanadigan o'zgartirish hisoblanadi. Modulyatsiya E8216 tarmog'ida QPSK, ya'ni modulyatsiya tipi ishlatiladi. QPSK'dan tashqari 16 qam, 64 qam, ya'ni kvadraturali amplitudali modulyatsiya tipi ham ishlatiladi. E'tibor beradigan bo'lsak, E8216A'da 256 subcarrier OFDM, ya'ni OFDM texnologiyasi qo'llanilib, modulyatsiya tipi sifatida 16 qam, 64 va 256 qam tipi ishlatilgan. 216A xuddi shunday E8216A bilan bir xil deyiladi. Mobility, harakatchanligi 74 soatiga 75 sekunddan tezlikdan yuqori. Channel bandwidth, ya'ni bu kanal palasasi 20'dan 28 MHz E8216 uchun, ya'ni E8216A uchun 1.25'da 20 MHz taqsimlanadi. Geografik hududdan kelib chiqqan holda, tarmoq topologiyasi kelib chiqqan holda. E8216A'da 5 MHz'dan deb taqsimlangan, u ham geografik hududga e'tibor beriladi, tarmoq topologiyasiga e'tibor beriladi. Radius, ya'ni har bitta typical cell radius har bitta sotaning maksimal radiusi yoki qamrov zonasi. Bu 1-3 mil deb atalgan, 1-3 mil kilometr hisoblaganda, demak 1 milimiz demak bilamizki 1-3 yoki 1-4 kilometrga teng bo'ladi. Demak 1-3 mil bo'ladigan maksimal masofasi 4 kilometrdan yuqoriroq. E8216A'niki 3-5 mil deb qo'yilgan, taqsimlangan standart bo'yicha E8216A'niki 1-3 mil deb qo'yilgan. E8216 tizimlarini umumiy sinfi 2001 yilda ishlab chiqilgan. E8216'ning 2003 yil, E8216A versiyalari 2005 yilning ikkinchi yarmida ishlab chiqilgan. Ya'ni o'sha tarmoqdagi mijozlarning talabidan, tarmoqda harakatchanligidan va tarmoqda yuklanishdan hisobga olgan holda yangi texnologiya, yangi tarmoq texnologiya ishlab chiqilgan. Quyidagi ko'rinishda tizimada WiMAX texnologiyasi yordamida, WiMAX standarti yordamida hosil qilingan tarmoq keltirilgan. Demak, o'rtada e'tibor bersanglar, WiMAX link, ya'ni WiMAX kanallari hosil qilingan terminal yordamida va ularni asosiy
server bilan yoki masalan WiMAX hub bilan bog'lashni xizmat qiladigan WiMAX antennalardan foydalaniladi. Keyin grafik e'tibor bergan bo'lsak, bu yanada aniqroq keltiriladi. Bu yerda WiMAX baza stansiyalari bor. WiMAX baza stansiyalari orasida, demak, 2.11 GHz diapazonda ishlaydigan bazaviy stansiyalar yoki mastlar qo'yilgan, WiMAX mastlar o'rnatilgan. Ular demak 2.2-dan 11 GHz chast diapazonda ishlaydi. Bu yuqori chast hisoblanadi. Keyingi BTS-lardan asosiy serverga boradigan oraliq ham xuddi shuni 2.11 GHz chast diapazonda ishlatilgan chast tipi qo'llanilgan. Hurmatli foydalanuvchilar, hurmatli tinglovchilar, hurmatli talabalar, qisqacha ma'ruzamiz shundan iborat. Agar sizda qo'shimcha bu mavzu bo'yicha foydalanish yoki ko'proq, kengroq muhokama qilish xohlash niyati bo'ladigan bo'lsa, internet resurslaridan foydalanish lazim mumkin. Internet resurslarida Wi-Fi va WiMAX texnologiyalari xususida alohida adabiyotlar, kitoblar mavjud. Bemalol ulardan foydalaning. Qo'shimcha o'zlaricha ma'lumotlar, qo'shimcha bilimlar olishingiz mumkin.